Rossiyadagi top mentalitetga keluvchi oliygohlarda o'qish niyatida bo'lgan hamyurtlarimiz diqqatiga Ross Universitet kompaniyasini tavsiya etamiz. Ross Universitet orqali siz Rossiyani siz istagan hududida joylashgan oliygohni siz istagan yo'nalishiga o'qishga kirish imkoniga 100% egasiz. Qaytgancha Ross Universitet orqali talaba bo'lgan kishilar uchun patentni endi keragi yo'q. Bu siz uchun yana bir imkoniyat. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolda. Izvestiya agentligining axborotiga ko'ra, 2-iyun kuni Bosniya va Gersagovina prezidenti Milorad Dodik Yevropa ittifoqi rahbariyatiga hamda harbiy alyans qo'mondonligiga Ukraina urushi borasida murojaatnoma yo'llagan. Milorad Dodikning murojaatida urg'u berishiga ko'ra, Ursula von der Leyen va Josep Borrell, shuningdek, Jens Stoltenberg Fransiya bilan Germaniyani hozir Ukraina tomon yo'llayotgan qo'shinini ortga qaytarish kerak. Xo'sh, endi savol. Bosniya va Gersagovina prezidenti Milorad Dodik qanday qo'shinni nazarda tutmoqda? Mana javob. Milorad Dodikning bildirishiga ko'ra, Ukrainaga Rossiyaning istalgan hududiga zarba yo'llashga ruxsat berish degani bu. Ukrainaga ruxsat bergan davlatlar tomonidan maxsus mutaxassislar, ya'ni harbiy instruktorlar va artilleriyachi qo'shin kiradi degan gapdir. Nega? Negaki Milorad Dodikni ma'lum qilishcha, Ukrainada Germaniya yoki Fransiyaning havo mudofa tizimlari, shuningdek, uzoq masofadagi nishonlarni yo'q qilishga moslashgan tizimlarni boshqara oladigan mutaxassislar yo'q. Tabiiyki, Kiyevga ruxsat bergan davlatlar o'z o'rnida Ukrainani mutaxassislar bilan ham ta'minlaydi. Bu mutaxassislar esa kamida bir yirik brigada bo'ladi va ular Ukraina zaminida Ukraina qurolli kuchlari tomonida turib, Rossiyadagi nishonlarni yo'q qilish bilan shug'ullanadi. Bosniya va Gersagovina prezidenti Milorad Dodikning aytishiga ko'ra, Ukrainaga Rossiyaning ichkarisidagi istalgan nishonni yo'q qilishga ruxsat degani bu. Ruxsat bergan davlatlarni urushga kirib, osha Ukraina tanlab bergan nishonlarni yo'q qiladi degan gapdir. Va fojiaviysi shuki, buni Yevropa tepasida o'tirganlar ham, shuningdek, Rossiya tepasida o'tirganlar ham juda yaxshi biladi. Milorad Dodikning xulosasiga ko'ra, Stoltenberg bilan Ursula va Borrell Yevropa davlatlariga ularni bugungi urushdagi o'rni qayerdaligini ko'rsatib qo'ymasa, Yevropa bilan yaqinda butun dunyo xayrlashishga majbur bo'ladi. Halokatlisi shuki, Fransiya va Germaniya kabi Rossiyaga dushman kayfiyatdagi davlatlarga qo'shilib, Yevropaning boshqa mamlakatlari ham tarixiy fojiyani guvohi bo'ladi. Boyisi ular Germaniya va Fransiya bilan qo'shni qolaversa, chegaradosh davlatlar sanaladi. Siz hozir Bosniya va Gersagovina prezidenti Milorad Dodikni, NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg va Yevropa ittifoqining urush sevar rahbariyati Ursula von der Leyen bilan Josep Borrellga yo'llagan ogohlantiruvchi murojaatini eshitdingiz. Endi arablarni Ukraina fuqarosi Vladimir Zelenskiy tashabbusi bilan boshlanayotgan Shvetsariyadagi tinchlik forumida ishtirok etishdan bosh tortganiga oid axborotga to'xtalamiz. Germaniyaning Deutsche Press agentligining xabar berishiga ko'ra, 1-iyun kuni Bern, ya'ni Shvetsariya, Jiddaga Zelenskiyni forumi borasida maxsus taklifnoma yo'llagan. Biroq Jidda Ukrainaning noqonuniy prezidenti tashabbusi bilan o'tkazilishi kutilayotgan konferensiyada ishtirok etishni istamasligini bildirgan. Deutsche Press agentligiga ko'ra, Xitoyni ham, Arabistonni ham Zelenskiy forumida qatnashmasligiga asosiy sabab forumda Rossiyadan hech kim ishtirok etmayotganidadir. Ya'ni forumda faqat Ukraina tomonida turgan davlatlar vakillari bo'ladi va tabiiyki unda ishtirok etgan mamlakatlar Putinning navbatdagi qora ro'yxatiga tushadi. Endi Qo'shma Shtatlarni to'satdan jahon urush haqida og'iz ochganiga aloqador xabarga yuzlanamiz. Washington Post agentligi axborotiga ko'ra, 3-iyun kuni Oq uyning strategik aloqalar bo'yicha koordinatori Jon Kirby janobi oliylari 3-iyun kuni Baydenning Ukraina va Rossiya o'rtasidagi qurolli to'qnashuv bo'yicha so'nggi fikrini bayon qilgan. Unga ko'ra, Bayden urushni boshlashga boshlab qo'yib, endi tarixda 3-chi jahon urushi muallifi sifatida qolishni istamasmish. Yana nimaymish Bayden? Rossiya va boshqa hech bir yadroviy qurolga ega mamlakat bilan katta frontda to'qnashuvni xohlamasmish. Washington Post izohiga ko'ra, Kirbini bu bayonoti Rossiyadan Ukrainaga Rossiyaning istalgan nuqtasidagi nishonlarni yo'q qilishga ruxsat bergani uchun uzr so'rash deb qabul
qabul qilinadi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.